O, брат, брат. Assalomu alaykum. Jamoatjan bitta man kam. Oranglarda ichganlar bormi? Yo'q. Bo'pti, limon ichib отметка qilganmisizlar? Ha? Chetga oling, bu yoqqa kelinglar. Xitoydan keldingiz? Ух, блин. Qani, qani? Mazasi qalay ekan? Zo'r ekan. Mana ichdingiz, отметка qilasiz, bu uchun ham 100 dollar olardingiz. Nima qilish kerak ekan? Отметка qilish kerak ekan. Hey, брат, siz ne ish oldingiz? Qani limon kisi ichib отметка qilmagansizlar? Отметка bo'lganmiz. Ha, брат? Zo'r ekan. Aka, ushtirib qo'yaylik. O'zimiz urishmasa ham. Qani? Qanaqa kulasiz, брат? Qani? Nes qo'lingiz pastga tushib ketaveradi. Aka, bu sizga. Limon ichasiz, osmonga uchasiz. Aka, Toshkent ko'chalarida biza har doimgidek. Boya ichganmisizlar dedimi? Sizlar noto'g'ri ma'noda tushundinglar. Bo'pti aka, charchamanglar. Toshkent. Aka, hormanglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Assalomu alaykum. Charchamang. Mashina, Toshkent go.